Assalomu alaykum, avtoshaharga xush kelibsizlar. Savolamizlar o'rtoqlar. Yana ovoz bor to'y sizlarga mana e'lon chiqaryapmiz. Akamiz Popdan aganlar aka ovoz bor to'y bor, shuni chiqarish kerak. Iltimos e'lon qilib bering deyishdi. Sotishim kerak deyaptilar. Xo'p dedik, mana e'lonni boshladik, ma'lumotlar berishni boshladik. Ma'lumot berishlariga qaraganda, yil 88-yil o'rtoqlar. Mana ovoz bor to'y ko'rib turibsizlar. 21 motor ekan Volgalarning motori. Gaz baloniga kelsak, bitta 50 ta, bitta 60 ta, jami 110 ta gaz balon bor ekan. Xo'p, korobka 52. Aybi yo'q deyaptilar. Balonlari yangi, soz holatda deyaptilar. Faqat shu gaz quyib minilsa bo'ldi ekan o'rtoqlar. Puliga kelsak, shu 30 million kami bor, kelishtirib beraveramiz. Mana telefon qilinglar o'rtoqlar, pastda telefon raqamlari. Mana dokumentda ham yuk bord tent GBA mana ham yo'q dokumentlar mana. Ko'rib turibsizlar, ham yo'q soz holatda ekan. Shu o'rtoqlar, mana telefon qilinglar, mana tezda buni xarid qilinglar o'rtoqlar. Mana kelishtirib beraveramiz aka, telefon qilish uchun real nima deganlar bo'lsa, mana telefon qilsa, mana kelishtiraveramiz, ko'rib deyaptilar. Xo'p, sizlarda ham sotiladigan texnikalar, mashinalar, nimaki sotiladigan o'sha texnikalar bo'lsa, tepadagi mana telefon raqamlarga murojaat qiling yoki Telegramlardan murojaat qiling. Mana YouTube kanalga xudo xolosa chiqarib beramiz. Mana ko'pchilik sotyapti. Shu like bosib qo'yasizlar, kanalga obuna bo'lish uchun o'rtoqlar. Mana telefon qilib tezda mana kelishib xarid qilinglar. Ko'rishguncha o'rtoqlar.